Yurtimizdagi madaniyat va san'at maskanlarida inklyuziv sharoitlarni yaratish, sog'lom turmush tarzi targ'iboti, sport turizmini rivojlantirish. Ayni maqsadlarni ko'zlagan Samarqand marafoni jahon chempionati uchun saralash bosqichiga aylandi. Bu borada musobaqa tashkilotchisi madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi Abbott World Marathon Majors, ya'ni dunyoning eng nufuzli marafonlar seriyasi bilan shartnoma imzoladi. Tokyo, Boston, London, Berlin, Chicago va New York marafonlari dunyodagi ushbu eng yirik va mashhur poygalarni o'zida birlashtirgan Abbott World Marathon Majors oilasidan Samarqand marafoni ham o'rin oldi. Aynan ushbu seriya va 300 ta yirik musobaqa asosida har yili yosh toifalari bo'yicha jahon chempionati ishtirokchilari saralanadi. Bir so'z bilan aytganda, Kohna Kentdagi bellashuvda dunyo atletlari mavsumning eng asosiy sinovi uchun qimmatli reyting ochkolarini qo'lga kiritishlari mumkin. 2022 yilda davlat rahbarining tegishli topshiriqlari bilan Samarqand Half Marathon loyihasi Samarqand Marathon deb qayta nomlandi. Bu bizga Abbott World Marathon Majors tashkiloti bilan shartnoma imzolash imkonini yaratib berdi. Bunda endi Samarqand Marathon loyihasida ishtirok etgan havaskor va professional o'sha yuguruvchilarimiz ma'lum bir o'sha ochkolarni to'plagan holda endi keyinchalik o'sha Londondagi xalqaro xayriya marafonida ishtirok etishga yo'llanmani yutib olishlarini imkonini beradi. Samarqand marafoniga nisbatan bunday yuksak ishonch va e'tibor sportimiz salohiyatiga berilgan munosib baho albatta bejiz emas. Madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi tashabbusi bilan 2019 yildan buyon tashkil etilayotgan tadbir har mavsum qatnashchi davlatlar geografiyasining oshgani, sog'lom turmush tarziga intilayotgan xalqimizning faolligi va marafon ko'zlagan asosiy g'oya xayrli tashabbuslar ijrosi bilan yorqin voqelikka aylanmoqda. 3 yil mobaynida 40 ta mamlakatdan 6000 dan ziyod professional va havaskor atlet uning ishtirokchisiga aylandi. Har marafondan tushgan mablag'lar san'at go'shalarida imkoniyati cheklangan insonlar uchun qulay sharoit, inklyuziv muhitni shakllantirish uchun yo'naltiradi. 20 dan ortiq tiflo izohli spektakllar namoyishi, autizm bilan kasallangan bolalar uchun yaratilgan ijodiy studiyalar, nogironligi bor shaxslar bandligini ta'minlashdik. Xayrli loyihalar aynan Samarqand marafonining mahsuli. Bu yilgi xalqaro xayriya marafonimiz Samarqand shahrida 6-noyabr kuni bo'lib o'tadi. Bunda 5 ta yo'nalish bo'ladi. Bular o'sha 40 kilometrli asosiy yo'nalishimiz, undan keyin 21 kilometr, undan keyin 10 kilometr, so'ngra 3 kilometrlik va 2 kilometrlik masofalarimiz bo'ladi. 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan havaskor hamda professional ishtirokchilar qatnashishi mumkin bo'ladi. Samarqand marafon sport brendini ommalashtirish bo'yicha hozirda jamg'arma tomonidan bir qator chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilgan. Bularga o'sha xalqaro madaniy va sport arenalarida tashkillashtirilayotgan o'sha marafonlarga bog'liq bo'lgan ko'rgazmalarda Samarqand marafon sport brendini ham targ'ib qilish, Samarqand shahrini ham madaniy meros obidalarini qanday jozibadorligini odamlarga yetkazib berish, bu orqali o'sha turizm oqimini ham kengaytirish rejalashtirilgan deyman. Jahon chempionati uchun saralash jarayoni joriy yilning 1 yanvaridan 31 dekabrigacha davom etadi. Tumanli Albonga Ipak yo'lining marvaridi qadimiy Samarqand orqali borishni xohlovchilar oz bo'lmasa kerak. Zero bu sport sevarlar uchun O'zbekistonning boy madaniy merosidan bahramand bo'lishda yana bir ajoyib imkoniyat.